Bir yigit shunday hikoya qiladi. Bir do'stim bilan ko'p ilm haqida imonlashib turardik. Do'stimning ilmi ancha kuchli edi. Uni ilmiga havasim kelardi. Do'stim menga sahobai kiromlarning hayotidan, sahih asarlardan so'zlab berayotganda birdan meni shaytonim kuchli keldimi? O'zim ham bilmay qoldim. Va "To'g'ri, lekin do'stim, sen bu voqealarni sal oshirib yubormadingmi? Axir biz ham sen bilan muntazam namoz o'qiymiz, roza tutamiz, solih amallarni qo'ldan kelgunicha qilamiz. Biz ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni jonimizdan ortiq sevamiz. Iymonimizga putur yetishidan, xuddi jarga qulab tushishdan qo'rqqanday qo'rqamiz. Xo'sh, aytchi, bizni nimamiz kam o'sha sahobalardan?" dedim hayron bo'lib. Do'stim esa "Astag'firulloh, astag'firulloh" diye mendan nari ketdi. O'sha kuni xorg'in kayfiyatda uyga keldim. Xufton namozini o'qib, so'ng uxlab qoldim va tush ko'ribman. Tushimda bir dovonga ko'tarilayotgan avtobusning ichida emishman. Avtobusning ichi to'la sahobalar ekan. Rulda esa payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'zlari ekanlar. Birdan tepalikka ko'tarilayotganda avtobusni motori o'chib qoldi. Shu payt avtobus orqaga, pastga qarab yura boshladi. Yo'lni cheti esa jarlik ekan. Men darhol avtobusdan sakrab tushib, "Tosh, kattaroq harsang tosh lozim!" deb baqirib, tosh izlashga tushibman. Nihoyat toshni topib, avtobusni to'xtatish uchun g'ildirakni ostiga qo'ymoqchi bo'lib qarasam, subhanalloh. Ne ko'z bilan ko'rayki, sahobai kiromlar men tosh izlaganimcha o'zlarini aziz boshlarini g'ildirak ostiga qo'yib ulgurishgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa menga muborak yuzlardan nur yog'ilib, tabassum bilan qarab turardilar. Shu payt uyg'onib ketdim. Ancha vaqtgacha ko'rgan tushimdan karaxt bo'lib qoldim. Ko'rgan tushimdan shuni xulosa qildimki, men sahobalar oldida o'zimni iymonimni qanchalar sus ekanini tushunib yetdim.